Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Toshkent tumani axborot kutubxona markazi sizlarga sari kitoblarni tavsiya etishda davom etamiz. Bugungi tavsiya etadigan kitobimiz jadid adabiyoti namoyandalaridan biri Abdulhamid Cho'lpon. O'zbek adabiyotining asoschilaridan biri, ulug' shoir va adib Abdulhamid Sulaymon o'g'li Cho'lpon. Betakror ijodi g'oyat rang-barangdir. Uning nisbatan qisqa davom etgan sermahsul hayoti ijodiy yutuqlarga boy bo'ldi. Yuksak iste'dodi tufayli yaralgan yuzlab she'rlar, qator nasriy asarlar, dramalar, maqola va tarjimalari bilan o'zbek adabiyoti xazinasini boyitdi. Aziz kitobxonlar, sizlarga ushbu kitobni o'qish uchun tavsiya etamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.